Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsizlar. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, like bosishni unutmang. Bugungi kunda yangiliklarimizdan biri Said Muxtor nega Madina Muxtorova bilan ajrashgani haqiga aytdi. Biz har kuni telefondan gaplashamiz, dedi u. Aktyor rejissor Said Muxtor YouTube'dagi Chotka TV loyihasiga berilgan intervyusiga aktrisa Madina Muxtorova bilan nima sababdan ajrashgani haqida gapirdi. Uning so'zlariga ko'ra, Madina Muxtorovada ayb yo'q. Aktyor o'qishga ketgani uchun shunday bo'lganini aytdi. Har kuni telefon orqali gaplashib turishini taqiqladi. Farzandlarim ham Madina ham o'zimda uzoqda emas. Masalan, bitta ayol 3-4 yil Rossiyaga ishlash uchun ketsa, bir oyda taloq qilib yuboriladi. Men o'qishga ketganman. Mening aybim bilan bo'lgan Madinaga hech qanday ayb bo'lmagan. Biz har kuni telefonda gaplashamiz. Bu hayotini xatosi. Mening boshqa farzandlarim yo'q. Menga shunday o'g'illarimni tug'ib bergan Madinaga rahmat. Hozirgi kunda 8 ta nabiram bor. Hammasi Muxtor va Madina va Muxtorovalar oilasi, dedi u.